Do'stlar, 1-dekabr. Mana ko'chatni holati juda go'zal bo'lgan. Tomirlariga o'ziga ahamiyat beringlar. Bu super golden bo'ladi. Golden olmasini holati xuddi shu mana. Hamma ko'chatim bir xilda mana. Pink Lady ham xuddi shunaqa mana. Golden ham xuddi shunaqa bo'lgan. Chiroyli ko'chatlar mana hozir bitta ko'chiryapmiz. 500 dona bitta akamiz заказ qilgan. Yetkazib beryapmiz. Mana holatini qaranglar. Super golden bo'ladi. Bizda olma ko'chatlari bor, 4 xil. Gilos ko'chatlari bor, 4 xil. O'rik bor, shoptolni bir 7 xil sorti bor. Слива, nok, bodom, xullas ishlaringni bitiramiz. Доставка xizmatlari ham bor. Xohlasalaringiz заказ beringlar, xohlasalaring kelinglar. Bemalol ishlaringni bitirib ketamiz. Заказ beraverasizlar, qisqasi. Mana ko'chatlarni hozir ko'chirib, qopga o'rab jo'natib yuboryapmiz. Mana shu holatda super golden olmamiz. Mana. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Ko'chatlarga заказ beraverasizlar. Agrosat profili ishonchli, sifatli ko'chatlarni yetkazib berishda davom etadi. Sog' bo'linglar.